Pianinoni nima qiladi? Yeydi. O'ynamayman o'yinlaringizni. Qorni rangi qanaqa? Qora. Telefon nima uchun kerak? Uy qurish uchun. Samolyot nima qiladi? Yig'laydi. Soat nimani ko'rsatadi? Ovqatni. Oyoq nima uchun kerak? Ushlash uchun. Sigir nima beradi, Ayish? Olma beradi. Avtobus nima qiladi, Mustafo? Uchadi. Suv nimaga kerak? Chanqash uchun. Yeyish uchun. Yozish uchun. O'qish uchun. Qush nima qiladi? Rap aytadi. Tovuq nima beradi? Sut. Olov qanaqa rang? Pushti. Pushti bo'la oladi olov. Ximiyada o'rganganman. Ximiya o'rganmaganman. Quyosh qayerda chiqadi? Xonamda. Ayish, kuchukchalar nima yeydi? Ko'z. Холодильник da nimalar turadi, Mustafo? Mashinalar. Kartoshka nimaga kerak, Ayish? Ko'rish uchun. Свет nima kerak? Yozish uchun. Ayish, maktabga nimaga borasizlar? Ovqat. Gullar nima kerak, Mustafo? Ichish uchun. Bu boshladi, Ayish. Kravat nimaga kerak? Pomidor ulash uchun. Aytib bo'lding bu javobni. Очки nimaga taqasan? Bilmayman. Yig'lash uchun. Yig'lash uchun. Go'sht nima uchun kerak? Ustida yurish uchun. Trampolin nima uchun? Telefon tutish uchun. Ha, tutsa bo'ladi trampolin, tutsa chiqib.